Hurmatli obunachilar, navbatdagi obyektimiz Sputnikda bo'ladi. Hozirda bu yerda подправка, suvoq ishlari boshlangan. Xudo xohlasa, ikki qavatli joyimizdan полный тяга, лепка ishlarini bizlar ishonib topshirganlar. Xudo xohlasa, devorlarni ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Ko'rib, baholasi идеальный darajada. Ustalarimiz rond suvog'ini bosib yotibdi. Hormon usta, toylan qo'yib bering qani. Ko'rib beraylik. Bu подправка, под маяк emas axir, to'g'rimi? Yon tarafdan ko'rib beraylik. Turing, yaqin tarafdan. Endi подправка menimcha bundan ortiq bo'lmasa kerak. Ava, endi sal ikkinchi слой ulanadigan Bu birinchi слой. Ko'rdingizlar, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa идеальный darajada тяга, лепка xizmatlarni ishlatib beramiz. Bu yerda Azamat Ammayar ishlatibdi. Bizani kuzatishda davom eting, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kim shunday sifatli xizmatlar kerak bo'ladi, pastdan.